assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va tinglovchilari. Xabaringiz bor bo'lsa kerak, yaqin kunlarda Turkiyada musofirda yurgan hamda Rossiya davlatida musofirda yurgan bemorlarga organizmidagi o'zgarishlar, ya'ni kasallik holatlariga qarab qanday dorilarni vaqtincha birinchi yordam sifatida qo'llashi mumkinligi haqidagi video ma'lumotlarni men doktor Ischanov sizlarga tayyorlab taqdim etgandim. Endi ko'pchilikni talabiga ko'ra Koreyada ham yurgan musofirlar hammasi mana shunday Koreya uchun maxsus videolavhangizni chiqarsangiz, ya'ni Koreyada yurgan musofirlar aptekadan holatiga qarab, organizmdagi kasallik o'zgarishlarga qarab qaysi dorilarni qo'llashi mumkinligi haqida, vaqtincha yordam berib turadigan dorilarning nomlari haqida yana video tayyorlab aytishimni so'rabdi. Endi buning uchun men o'zimda bor bo'lgan barcha Koreya territoriyasidagi dorilar ro'yxati va ularni qanday kasalliklarga ta'sir qilishi haqidagi ma'lumotlarga qo'shimcha sifatida sizdan ham bizga yordam kerak. Bu degani, Koreyada yurgan bo'lsangiz, qaysi territoriyasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, bir vaqtingiz bo'lganda o'zingizga yaqin bo'lgan joydagi dorixona aptekaga kirib, mana shu dorixona javonlarida turgan dorilarni yaqindan har biri deganda bitta dorini emas, bir nechta dorilarni, xullas nomlarini o'qib bilishimiz uchun ularni suratga olib, Telegram kanalimizda mana shu maxsus Koreyadagilar uchun degan guruh yaratildi. O'sha guruhga suratlarini jo'natsangiz, tez orada bizlar uni mana shu suratdagi dorilarni yaxshilab o'rganib chiqamizda. Ana shu dorini mana shunday holatda, mana shunday holatda mana shu dorini qo'llasangiz bo'ladi deb ushbu YouTube kanalimizga hamda u guruhimizga Koreyadagi yurgan musofirlariga yordam bo'lishi uchun ma'lumot shaklida tayyorlaymiz. Xullas, Koreyada yurgan barcha aka-ukalarimizdan iltimosimiz shuki, dorixonalardagi dorilarni javonlarida turgan hammasini suratga olib, mana shu maxsus guruhimizga, ekranda yozilib turgan Telegram guruhimizga suratini yuborsangiz, tez orada yaqin kunlarda sizlarga ana shu video ma'lumot shaklida tayyorlab ma'lumot beramiz. Yaxshi tushunganingiz uchun chin dildan rahmat va sizdan Koreyadagi dorilarni, ya'ni dorixonadagi dorilarni suratlarini kutib qolamiz. Biz o'zimizdagi bor bo'lgan ma'lumotlarga sizning ham yuborgan suratdagi dorilaringiz ayni damda amalda tatbiq qilinib, amalda sotilib turgan dorilarni bilishimiz uchun albatta sizning yordamingiz kerak. Salomat bo'ling, sizlar bilan doktor Ischanov.